Uyg'urcha lag'mon qaylasini uy sharoitida qo'ldan kelgancha tayyorlab ko'rishga harakat qilamiz. Barcha sabzavotlarni yaxshilab chayib olib, to'g'rashni boshlaymiz. Tozalangan basay karamini yassi holatda, болгарский larni bo'lsa uncha katta bo'lmagan uchburchak shaklda kesib olamiz. Pomidorlarni ham to'g'rab olamiz. Selder faqat past qattiq tomonini sayi ichiga solamiz, tepa bay tomonini bo'lsa ovqatni ustiga sepamiz. Чеснок bilan piyozni ham videoda ko'rsatilgan shaklda to'g'rab olib, qozonimizga yog'ni solib qizdirib olamiz. Qizigan yog'imizga go'shtimizni solamiz. Go'shtimizni мариновка sini bundan oldingi postda ko'rishinglar mumkin. Go'shtlarimiz bir xilda qovurilib olgandan keyin birinchi чеснок, keyin piyoz, keyin болгарский, basay, tomat solib yaxshilab qovurib olamiz. Pomidor qovurilib ezilib ketmasligi uchun oxirroqda solinadi. Ishlatilgan ziravor grammlarni barchasini video ostida yozib qoldiramiz. Selderni solib, bitta aylantirib suv solvoramiz. Uyg'urcha lag'monning asosiy xususiyatlaridan biri bu barcha mahsulotlarni dirkillagan holatda bo'lishidir. Mahsulotlar ezilib ketmasligi uchun iloji boricha baland olovda qovurib, qaynab chiqishi bilan o'chirish tavsiya qilinadi. Haqiqiy uyg'urcha lag'mon wokda soplig'ida baland olovda yondirib qovuriladi. Biz buni shunchaki uy sharoitida tayyorlab ko'rishga harakat qildik, xolos. Retsept manfaatli bo'lgan bo'lsa, saqlab qo'yib, uyg'urcha lag'mon tayyorlashga qiynaladigan tanishlaringizga yuborib qo'ying. Xato va kamchiliklar uchun ma'zurtasiz. Vaqtingizga rozi bo'ling. Assalomu alaykum.